Ana shu o'rinda bir chiroyli bir she'r bor ekan wan nasu hawlaka yazhakuna surura. Fakhriz li nafsika fi yawmi mawtika masrura. Oning seni dunyoga yig'latib dunyoga keltirdi yig'lab kelding dunyoga lekin atrofingdagilar xursand bo'lib kulishdi deydi kelganligingga endi yani xaris bo'lgan, o'layotgan kuningda hamma yig'lab qolganda sen kulib ketishlikka harakat qilgan. mulohaza qilib ko'raylik-da. dunyoga yig'lab keldik hammamiz hamma xursand bo'ldi kulishdi ha o'g'il bo'pti deb buyerda o'tirganar hammasiga endi ketayotgan kunda hamma yig'laydi o'sha kunda kulib ketishlikka harakat qilgan dunyoda xaris bo'ldik boyagi aytgandek dunyo bir soatlik hayot dedik ibodat qilsak kulib ketamiz oxiratga inshaalloh akau vatan nariyogda musulmonni vatani jannat